Keldim. Bana hayat dugana çok kayırdı kalp ketin. Asabileşkenimde min hıl doğru içtim. Vay sorama başlığım sonki dakikalarda elik deyiş buyurup taşladı. Zeynep, cüdeyim açılıp ketmişsin canım. Rahmat azizam, aşıp ketmedi mi? Yo yo, cüdeyim çıralıysan. Vay maktaşına baskılgın da tez rak yiyin hayatım. Ahvalingi bir kara. Hop, iki dakikada tayyor bolaman. Dedim, bu ebzarımla bir rak oluyordu. Az yine kaldı. Mana bo'ldi. Qanday chiqqanini ko'rishni xohlaysanmi? Ko'raychi. Mana. Oho, doston yozibsanmi, dugonajon? Bo'ldi, katta rahmat sizlarga. Zeynep, Halim to'ying bo'layotganiga ishona olmayapman, o'zim ham. Endi biz bilan vidolashib, biz bilan uyga qayta olmas ekansan-da. Hoy. Ajrama sen-chi? Hech narsa o'zgarmaydi, bo'ldi. Shunaqami? Rostam? Afarin. Barakallah. Tabriklaymiz. Shunda kattagina to'yda bir dona ko'rkam yigit ko'rinmasa-ya. Ko'ryapsanmi, mendagi yolg'izlar umuman yo'q, xuddi hazilga o'xshaydi. Azizam, eng yaqin dugonamizni to'y bo'lyapti. Seni yigiting qani? Birozdan so'ng kelib qoladi. Ish chiqib qolgan bo'lsa kerak. Oy, eshitganlar kattagina tadbirkor haqida gapiryapsan deb o'ylaydi. Bilishimcha, u dadasidan qolgan eski shaldiroq aravalarni ijaraga berib qo'yib, pulini yig'ib bekor sang'ib yuradi. Kamiga g'irt yalqov. Qo'ysang-chi, dedi. Osh ko'rmayapsanmi? Kayfiyati tushib ketdi. Ha, qara. Mana hayot yetib keldi seniki. Nima deyishni taxmin qilaymi? Albatta, yo'q. Ast so'rama. Ukamni kutdim. Maşını undaydı. Qalaysiz kızlar? Qayırda qolib ketting o? Asti sorama, ukamni kutib qoldim. Maşını undaydı. Hiç bo'lmasa xabar bersang bo'lardi. Telefonimda quvvati tugab qolibdi. Quvvatlagichim yo'q edi. Mana o'zing kelib olibsan-ku, arazam endi. Haliki bu odamlarni tushunmayman-da. To'yga pul sarflash o'rniga borib uy yoki mashina olmaydimi? Yoki boshqa narsaga sarflasa bo'ladi-ku. Nega unaqa qarab qolding? Noto'g'ri aytdimmi? Shampaningni uzat. Ol. Rahmat. Esra, nega bunaqa g'alati rangli ko'ylak kiyding? Senga sira yarashmabdi. Kamida 5 yosh katta ko'rinyapsan. 5 yosh. Rostami? Dedingga ham qoyil qolmadim. Mayli, sog'ligingiz uchun. Ay. Dugonajon, hozir aqldan ozaman. Bizdan bir sinf yuqoridagi Mutlu va EJ ismli qizlar bor edi-ku. Qara, ana ular. Oy, qo'yli boyvachcha xonimlarga aylanishibdi, ko'ryapsanmi? Erlarga qara. Bittasi rahbar, boshqasi me'morga o'xshaydi. Uyatay bizga. Dur, raqs tushamiz. Dedi ham tura qol. Kel aqo. Yo, yo. Kel, kel, yur, yur. Yur, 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 yur. Siz bilan raqsga tushsam bo'ladimi? O'g'izbek, bu musiqaga ham raqsga tushmading-da. Qanaqa raqs? Bilasan-ku, men vals tushishni yoqtirmayman-ku. Qo'ysang-chi, iltimos.
Seningcha mana bu so'z shunaqa yoziladimi? Qizim, sen o'zing nima yozganingni o'qiy olasanmi? A? Aqli ishlaydimi o'zi? Hatto stajyor ham stajyor so'zini yozishni biladi. Seni tushunolmay qoldim. 20 kunlik stajyorlarim sen qila olmagan ishni bemalol uddalashadi. Eringiz ham. Nima? Eringiz ham o'sha stajyorlarni va sizni boplab laqillatishni uddalayapti, Aynur xonim. Mazasi qochib qoldi. Voy, nima bu? Doktor chaqirish kerak. Aynur xonim. Aynur xonim. Aynur. Aynur xonim. Alo, Oğuz, qayerdasan? Yaxshi, hozir boraman. Oh, qalaysan, Esra? Dedu, menga yana bir yarim topka? Rahmat. Biror narsa yesang-chi? Yo'q, yemayman. Oğuz, biz nega doim shu yerda ovqatlanamiz? Masalan, bugun bog'ozda balq yeyishga borsak bo'lmasmidi? Mayli, sen mehmon qilsang albatta, lekin men ovqatlanishga hayotda 200 lira bermayman. Avvallari artib qo'yotganingda kularding. Endi esa asabiylashyapsan. Aytganingdek, u avvallari edi. Senga nima bo'ldi o'zi? Nega qovog'ingdan qor yog'yapti? Ishdan ketdim. Nima? Haydaldingmi? Ishsizlik nimaligini bilasanmi o'zi? Inqiroz nimaligini bilasanmi? Nega ishdan ketding? Qani aytchi? U menga mos ish emas edi. Bilasan-ku, o'g'iz. Sen qachon o'zingga mos ish topgansan o'zi, ha? Ko'nglingdagidek ish qanaqa ekan? Kecha o'ylab ko'rdim. Birorta reklama agentligida muharrir bo'lish mumkin. Voy bo. Reklama agentligida muharrir degin? Qo'ysang-chi. Xuddi hamma agentliklar seni olqishlab kutib oladigandek-a? Qani aytchi, reklama nimaligini tushunasanmi o'zi? Bor yo'g'i 5 yil bir joyda ishlashni eplolmading-a? 5 yil. Endi ko'rib qo'y, nimanidir eplay olarmikin men? Ha, aytgancha, juda zerikarlisan, pastkashsan va raqs tushishni ham eplay olmaysan. Demak, o'g'iz bilan ajrashib, ishdan ham bo'shabsan-da. Unday bo'lsa, yangi boshlanishlar uchun chamiz qullar. Yangi boshlanishlar uchun. Voy, ano kelishgan yigitlarga qaranglar, qizlar. Hayajondan tuklarim tikan bo'lib ketdi. Salom. Xush kelibsiz, og'a. Bizga doimgidek bo'lsin. Oy, ana ularni qara. Ayollarni o'rtasiga o'tirib olganini-chi? Ko'rib turganingdek, bunaqalar 10 soniyadayoq asl yuzini ko'rsatishadi. Ya tavba, bunaqa gaplarni qo'ysang-chi, Esra, o'g'izdan ayrilib, sevgidan azob chekayotganlarga o'xshaysan. Qani menga dunyodagi eng go'zal ayolning qarashlarini ko'rsatchi, azizam. Agar bilmasang, ko'rsatishim mumkin. Mana bunday. Ha, mana shunday. Barakalla. Engin. Yur, seni amakvachalarim bilan tanishtiraman. Ha, xo'p, sen boraver, hozir boraman, hayotim. Xo'pmi? Lekin tezroq kel. Xo'p, dedim-ku. Istanbulni yarmi uni amakvachasida. Oxirgi qadaqni ichmasliging kerak edi. Men ichmadim. O'zi ichding. Oy, rosa charchadim. Oy, zo'r o'tirdik. Telefon qolib ketdi. Men hozir olib kelaman, Esra. Aha. Mana bunday tur. Yaxshi. Tikanda tura olmay qolibsan. Men hozir hech qayerga ketib qolaman. Hech qayerga ketma. Adidem. Qaysi biri meni qo'ng'izcham? Dedim.
Dedim. Dedim. Vay. Ana o senin maşinen emas mı? Ha meniki. Hanım. Hanım, tuzuk musunuz? Oy, soğukat yapma. Hop, hazır soğukatmayız. Hazır halkalımız buna. Uyurdu nümeler bu yaptı, ahir beni duganım. Hay! Hay, koy bak. Afsuz hanım, maşinem doklaşınızı ruhsat ver almayın bana. Uf. Esra! Cem, orkanı kara. İhtiyat bol. Nere turunla. Nümeler bu yaptı hanım. Tinchlaning xonim. Iltimos, tinchlan olasizmi? Ey xonim, avval eshiting. Yo'l ketyapsan deyapman. Savolimga javob ber. Mana dugonangiz o'zingizga bo'lsin. Sen kimsan o'zi? Dugonamga nima qilmoqchisan? Obbo. Bu nimasi? O'z ekstra. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshimisiz? Bo'ldi, bo'ldi. Uzr so'rayman. Dugonamni tutib turganingizni ko'rib noto'g'ri tushundim. Nimadir qilishim kerak. Mustop kelayman. Menimcha siz menga hech narsa qilmang, xonim. Mashinangiz qaysi biri? Mana usi. Şu maşina. Bu kızlar kayırda çıkıyor. İçkere dönsün. Oy başım. Esra. Esra. Uf. Esra. Tura qol endi. Uxlayapman. Kayfiyatim juda yomon. Nima bo'ldi? Men Zeynepni sog'indim. Hozirdan shunaqa bo'lsa, keyin nima qilamiz? Qo'ng'iroq qilsammikin unga? Nima deb o'ylaysan? Qo'ysang-chi, ertalabdan uyat bo'ladi. Yo'q, qo'ng'iroq qilaman. Hech narsa bo'lmaydi. Zeynabim, seni rosa sog'indik, nima qilyapsan? Yaqinda uyg'ondik, jonim, hali o'rnimdaman. O'rnimda deysanmi? İşleyapman albatta, boshqa nima ham qilardim. Ah, ishlayver unda. Nonushta tayyor. Ergun nonushta tayyorladi. Mayli, hayotimni sizlarni o'qib qolaman. O, zo'r-ku. Men ham sizlarni sog'indim. Mayli, o'chiryapman. Endi erli ayol bo'lsam, hadi bezovta qilavermanglar. Xo'p, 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 o'p qolaman. Keyinroq qo'ng'iroq qilaman, xayr. U ham bizni sog'irib tiqarib. Bo'ldi, endi tura qol. Dedim. Uf, unda sal surul. Men ham yotaman. Uyg'on endi. Tura qolsang-chi. Uyg'on. Bu nima? Sviter. Kechagi ishlarga hali ham ishona olmayapman. Asti gapirma. Men ham hali ham ko'z oldimdan ketmayapti. Menimcha ular juda yoqimtoy yigitlar edi. Sen nima deysan? O'g'izdek xudbin yigitdan keyin erkaklar haqida o'ylashni ham xohlamaydi odam. Oho, e'lonlar juda ham ko'p ekan. Qaysi biriga rezyume yuborsam ekan? Yana ko'rarmikanmiz? Bu yer shahar bo'lsa, qishloq emas-ku? Voy. Esra? Mana o'sha yigit emasmidi? Dedim, bu sen emasmisan? Klubdan alohida chiqqan mashhur aktyor Jem Sezgin va sirli ayol e'tiborimizni tortishdi. Sirli ayol. Sirli ayol e'tiborimizni tortdi. Dedim, bas qil, 2 oydan beri 5 million marta bir xabarni o'qiyapsan. Ko'ynim aynib ketdi. Voy, nima qilay axir? Dugonajon,
bizni sevishganlar deb yozishibdi. Seningcha bu bir ishora emasmi? Ha, to'g'ri. Aqldan ozganingga ishora bu. Azizam, bu aktyor bo'lsa, aniqrog'i qo'l yetmas orzu. Shuni tushunyapsanmi? Kayfiyatimni tushiryapsan. Buniqa gaplardan gapirma. Dedim. Sezmayapsan-u, lekin hayotda bundan ham muhim narsalar bor. Masalan, ishsizlik. Bir oydan beri uyni ijara haqqini to'lay olmayapman. Mashinam motori hali ham ishlamayapti. 16 ta manzilga rezyume yubordim. Birorta sem qo'ng'iroq qilmadi. Ishsizlikdan o'laman, tushunyapsanmi? Bo'ldi, sen haqsan. Quloq sol. Axir bu yerda dadamni uyi senikimi, menikimi nima farqi bor? Ijara haqida o'ylamay qo'ya qol, ishon. Yaqinda zo'r joyga ishga kirasan. Men doim yoningdaman. Alo? Menman? Suhbat uchunmi? Yaxshi, 11-dami? Albatta boraman, rahmat. Ana, ko'rdingmi? Bu ham bir ishora. Endi o'sha ish seniki bo'ladi. Juda hayajondaman. Oh, ekstra ayol. Obba, dedim. Yetar endi. Salom. Men suhbatga kelgan edim. Sizmi? Hozir 4-chi qavatga chiqasiz, yo'lak oxiridagi chapdan 2-chi xona, iltimos navbat bilan kiring. Haliga bu tarafdan yuraymi, bunisidanmi? Bunis xodimlar uchun ishga kirsangizgina u yerdan yura olasiz. Iltimos chapdan chiqing. Matbuotda bomba kampi portlaydigan taqdimot tayyorlagandirsizlar, ha? Bundan shubhalanmasangiz ham bo'ladi. Ajoyib. Hozirdan hayajonlanishni boshladim. Marhamat, boshlaylik. Unda boshladim. Undan ortig'iga ehtiyojimiz yo'q. Hozir hammada telefon bor. Fakturadagi so'nggi holat qanday? Boya aytganimdek, hozir kimga qarasang qo'l telefoni bor. Rejamizda birinchi obuna bo'lish. Yanada ko'p daqiqalar. Yanada ko'p muhabbat. Ha, anchagina narsa tayyorlabsizlar. Hammasi faqat mashhurlar uchun qo'llaniladigandek ko'rinyapti-yu, lekin negadir maqsadimiz va vazifamizni nazardan chetda qoldirgansiz deb qo'rqaman. Avvalo, nomi esda qolarli bo'lish kerak. Xalq tilidan olishingiz kerak, tushunyapsizmi? Hamma suhbatga kelganmi? Ommadimizni sinaymiz degan. Kechirasiz, nima dedingiz? Menmi? Ha, ha, siz. Biroz avval nimadir dedingiz-ku? Omadimizni sinaymiz dedim. Ana, omadimizni sinaymiz. Ya'ni bu aynan bizning loyihamizga mos ta'rif bo'ldi. Hoziroq logotiplarni tayyorlab, yangi loyiha ustida ishlashni boshlaymiz. Qancha vaqtimiz bor? Uzog'i 7 kun. Sizlarga bir hafta muhlat. Aks holda shartnoma tuzmaymiz. Bunga hojat yo'q, Amirbek. Sizlarga bir necha kun ichida yangi loyiha tayyorlab taqdim etamiz. Unda sizlardan xabar kutamiz. Alo, oyi, ishga kirdim. Reklama agentligiga muharrir bo'lib. Oyi, ishga kirdim desam turmush qurish haqida gapirasiz-a? Mayli, o'pib qolaman, dadamga ham salom ayting. Xayr. Yaxshi qoling. Bu ilohiy kuch sizlarni yana birlashtirdi. Dugonajon, bir o'ylab ko'rgina, sen u bilan, men esa Jim Sezgin bilan bo'laman. Iltimos, meni bunga aralashtirma. Men karyeramni yo'lga qo'ymoqchiman. Rostini aytsam, men uchun eng muhimi Jim Sezgin bilan birga bo'lish. Dugonajon, uni hali tanimaysan, kimligini ham bilmaysan. Ha, sen shunaqa deb o'ylaysan-da. Mana ko'r. Bu nima? Qara,
Jim Sezgin haqida to'plagan barcha ma'lumotlarim va uni intervyulari bor. Hammasini o'qidim. Dedim, g'irjini sana. Ber, senga oxirgi intervyulardan birini o'qib berman. Yaxshi bo'ldi. Bir ayol erkak kishini soyasida yashamaydigan darajada aqlli, lekin o'sha soyada dam olish biladigan darajada hissiyotli bo'lish kerak. Chiroyli gapiribdi. Sen ham zo'rsan-da. Men nima deganini tushunish uchun naqd 2 soat takroran o'qidim. Qara, bu yigit ham yoqimtoy, ham aqlli, ham zukko. Buni qasam topish amri bahol hozir. Voy, sevib qolyapman uni. Bir narsa aytayman, bu juda mukammal ekan. Ish qilib g'alatiroq emasmi? Shunday bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Unday emasdir. Bunaqa gaplarni gapirma. Hafsalamni pir qilyapsan esa. Yigitning ayollarga bo'lgan qiziqishidan ba'zan qo'rqib ketaman. Yaxshi ayol topolmasa, bu ketishda aniq jinni bo'ladi. Menimcha iloji boricha uni yolg'izlatmasligimiz kerak. Kulma. Beylar, qizlarni ko'rdingizmi? Kechqurun uchrashadigan bo'ldik. Ko'ngillilar menga qo'shilsin, mazza qilib dam olamiz. Xo'sh, nima deysizlar? Qiladigan ishing hammani bir-biri bilan tanishtirish bo'lib qolibdi. Ey xudoyma, og'ayna bu sport bilan shug'ullanishdan ko'ra maroqliroq-ku. Istaganing bilan tanishaverasan, tasavvur qilyapsanmi? Hammasi meni desa o'lib qoladi. Shunchalik ham ko'rkam yigit bo'lamanmi, do'stim? Tushunmayman-da. Qizlar buni nimasini yoqtirib qolishar-kina? Nima? Alam qilyapti og'ayni? Aniq, senga alam qilyapti. Sendan ko'ra yoqimtoyman. Ko'rkam yigitmish. Jim Sezgin, balki qahva ichersan. Nimalar qilyapsan og'ayni? Nega bunday qilding, esing joydami? Unga qo'ng'iroq qilardik. Tavba. Og'ayni, to'g'ri kelgan qiz yoqib qolaverarkanda, bu ishni oxiri voy, aytib qo'yay senga. Uni ko'rmadingda juda go'zal ekan. Bir maslahat beraymi? Yaxshi, sen tezroq uylan. Chunki sen ancha qarib qolgansan. Gap so'zlaringdan ma'lum, tamomsan. Uylanishni qo'yatir. Qo'limdan tutib esqushimdan ayiradigan birorta ham qiz topolmayapman-ku. Hamma qiz Jen Sezginga ishqiboz. Hech kim Jenni o'ylamaydi. Voy, juda yomon bo'pti-yu. Yurak bag'rim ezilib ketdi-ya. Mana qara, bu men uchrashgan yigitlarning ro'yxati. Chiroy, aql, sadoqat, karyera, omad, kasb, fe'l-atvor, oila, odob. Bular esa men xohlaydigan xususiyatlar. Shoshma, tushunmadim. Ro'yxatdagi hamma yigitlar bilan uchrashganmisan? Shunchaki ovqatlanganlarim ham bor. Juda ham kam-ku, bir pa shoshmay tur. Agar natijaga real qaraydigan bo'lsak, bu erkaklarning barcha xususiyatlarini jamlaganimizda faqat bir dona erkak chiqib kelyapti. Bu esa Jim Sezgin. Mana u kitobdan foydalangan holda maqsadga yetishim kerak. Qo'llanma maqsad, qo'llanma maqsad, qo'llanma maqsad. Oy, juda aqllimanda. Mana shu qizda do'stim, necha oydan beri. Necha oydan beri harakat qilyapman, yoniga yaqinlasha olmayman. Bu tarixda birinchi bor sodir bo'layotgandir-a? Xuddi shundayda. Masalan, bu qiz bilan turmush qurishim mumkin. Oppoq libosda yonimda o'tirsa, menga kulib qarasa, jon derdim. Do'stlar, ochig'i. Ha, nima bo'pti? Men ham orzu qilaman-da. Nima qilay? Men ham odamman-ku axir. Ha? Uff. Menga sira ro'yxushlik bermaydi. Seningcha sevib qolganmikimini? Endi nima qilaman, oshna? Bir narsani aytaymi? U qiz senga qaramaydi. Shunday deb o'ylaysanmi? Og'ayni, menga faqatgina sen yordam bera olasan. Men bunaqa ishlarni tushunmayman. Tushunmayman deysanmi? Ish joying to'la ayollar-ku axir. Ayollar bilan ishlaysan-ku, qanday dahshatli-a. Quloq sol. Tasavvur qil. Men o'lyapman. Bir qarash bilan tomon qiladigan ayolim bilan birlashtir meni. Tushunyapsanmi? Qarashlari bilan o'ldirsin meni. Xo'sh. Oxirgi reklamamdan taxminan 300 ming foyda ko'rganimni hisobga olsak, demak, nimanidir eplar ekanman. Nima qilmoqsan, do'stim? Hoy, shoshmasang-chi. Bu nima qilmoqchi o'zi? Ay. Nima qilyapti u? Tinchlan o'zingni bos. Bunaqa qilmanglarda. Men buni nazarda tutmadim. Nega unday qiladi axir u? Buni nima keragi bor? Hoy, bu nima qilganing axir? Meni sharmanda qilding-ku. Hammasini rasvo qilding. Necha oydan beri bu qizni sevaman axir. Qanaqasiga? Qanday olding?
Shoshma, yo'q, yo'q, shoshma, shoshma. Bersang-chi. Yo'q. Mana yo'q. Ber. Nega bu qizni ushlay olmayapsan? Ushlayman. Ushlay olmaysan. Dedim, qara, nima deb yozilibdi? Ha, o'qi, ish deyapman. Hech kim oson qo'lga kiritilgan narsani qadriga yetmaydi, ayniqsa erkaklar. To'g'ri. Sirli bo'ling. Qo'y bering, sizni u kashf etsin. Ay, tilim qursin, men 10 daqiqada unga hamma narsani aytib beraman-ku. Erkaklar aqlli ayollarni yotirishmaydi degan gap butunlay yolg'on. Albatta yaxshi ishingiz yoki o'z qiziqishingiz bo'lishi shart. Uf. Ishim yo'q. Lekin o'zimga birorta qiziqish topishim kerak. Uf, omadimni qaraya. Dimog'dorligi ko'rinib turibdi. Hurmat nimaligini ham bilmasa kerak-a. Nima, sevib qoldimmi? Yo'q. Qiziq, bo'ydoqmi kina? Xayrli tong. Salom. Sug'urta hisobotlari tayyor. Ha, mana. Marhamat. Hamani 15 daqiqadan so'ng xonamda kutaman. Bodrumga chiptam tayyormi? Ha, bugun kechqurun 19:30 da ekan, Ejek xonim. Ajoyib. Kim bilan ketyapsan? Xabarim yo'q edi. O'zimizni qizlar bilan ketyapman, senga aytmaganmi? Yo'q. Majlisga kiraylik. Yaxshi. Bu kompaniya bilan birga ishlaymiz. Shunday ta'sirli reklama tayyorlashingiz kerakki, ayollarni naqd yuragidan uraylik. Talabim shu. Yaxshi, albatta bajaramiz. Suzan xonim, reklamani aynan qaysi qatlam ayollarga boshlaymiz, abota? Siz qaysi qatlamga kirasiz, Eji xonim? Albatta, A qatlamidan. Xo'sh, siz chikichi xonim, qaysi qatlam vakilisiz? Menimcha F qatlamiga kirsam kerak. Aniq bilmayman. Biz aynan F qatlamdagi ayollarga murojaat qilamiz. Bilmaydiganlarga, Eji xonim, insonni qatlamga ajratish to'g'rimi? Ayniqsa ayollarni. Ayol muhim, o'zgacha go'zallik timsoli. Muloyim bo'lsa ham malika hisoblanadi. Qatlam nima degan? Fikringizga to'liq qo'shilaman, so'zim xonim. Bizga shunchaki reklamadan joy oladigan jumlani aytsangiz. Bir ko'rishda muhabbat. Ishtiyoq, jasorat va hayajon. Muhabbatni 3 qismga bo'linishini hisobga olsak, yetuklik, boqiylik, sadoqat. Bular muhabbatni asosi, shunday emasmi? Sevgiga juda chiroyli ta'rif berdinglar. Biringiz erkaklar tilida, biringiz ayollar tilida. Muhabbat mana shu qismlardan iboratligini hisobga olsak, so'roq qilish yo'q. Aql bilan mantiqiy fikrlash yo'q. Ayblash ham yo'q va arzon bo'lish yo'q. Bizni eng muhim qoidalarimizdan biri, hech qachon raqiblarimizdan arzon bo'lmaganmiz, na moddiy, na ma'naviy. Biz ham. Unda qo'yil maqom kelishuv bo'ladi. Raqiblarimizni xayolga kelmaydigan ishlarni qilamiz. Albatta qilamiz. Didosh, nega qalamni zo'r qo'shlayapsan? Uchidan mana bunday ishlaysan, mana qara. Qara, hatto qalamni ham to'g'ri ushlashni bilmayman. Eplaysan, eplaysan, muhimi diqqatni jamlab olsang bo'lgani. To'g'rimi ustoz? Ha. Voy, bu ustoz nima desam ham ma'qullayverar ekan, juda yoqdi. Qoyil. Eshitaman jonim. Dedim. Ta'sirlamaslik juda qiyin. Juda ham yoqimtoyki yig'lab yuboraman. Men ham yig'lab yuboraman. Bir ishni ham eplolmayapman. Mayli, aslo taslim bo'lma, kelishdikmi? Engin 5ta rasm chizdi. Men hali ham bittasini tugata olmadim. Dukonachon. Ha? Seniki keldi. Nima? Jim sizga o'sha yerdami? Nima ahvolimni tushunmayapsanmi? Yetar, ertalabdan beri quloq miyamni yeb yubording. Shunaqa mog'ayni. Ha, shunaqa. Mayli, qizlar bilan so'rovnoma o'tkazamizmi? Mayli. Ming bor uzr, salom.
Suhbatingizni bo'lyapman, lekin bir masalada fikringiz kerak edi. Bu juda ham muhim masala. Diqqat bilan quloq soling. So'rayman. Shu poy afzalni kiysam, uchrashuvga chiqarmadingiz yoki bunisi nima? Tentak, nima bo'ldi? Yursang-chi. Lekin men bunday qilmasdim. Jon deb uchrashuvga chiqqan bo'lardim. Bilasanmi, og'ayna, sendan qo'rqish kerak. Nima bo'pti, og'ayna? Yoshlar o'zaro mana shunaqa gaplashishadi. Rasmiyni olaman. Nima bo'ldi, go'zalim? Sen ham ber. Qayoqqa ketyapsan? Bir yigitni e'tibordan tortishga. Ha. Lekin unutma, ortiqcha surishtirsa qochib qol, xo'pmi? Voy, uchib ketdi-ku. Juda ham chiroyli chizyapsiz. Boshliq. Xo'sh. Tinchligimi? Selen uchun tayyorlandim. Avval sal g'alati, ozgina qo'rqinchliroq ko'rinardim-u, shu masalani hal qildim. Ha, sal odamga o'xshabsan. Maqtov uchun rahmat. Aslida mana u soqollarni ham yo'qotsa tuppa-tuzuk odamga o'xshardi. Ha. Do'stlar, istasangiz boshdan oyoq plastik jarrohlik qildirsam, sizlar ham, men ham tinchirdik. Xo'sh, yetar endi. Yo tavba. Xo'p, darro asabiylashma. Og'ayna, tashqaridagi qiz xuddi o'zi. Qaysi qiz? Nimalar bo'lyapti? Hech gap yo'q. Ha, ana u yangi qizni aytyapsan, ha? U lekin menga sira mos emas. Men endi Selinim bor, og'ayna. Selin desam, o'sha qiz nima uchun senga muhim bo'lib qoldi, shuni tushunolmadim. Tushuntiraman. Do'stlar, xullas gap shundaki, qaysi qizni o'zimga rom qilsam, darrov yoqmay qoladi. Keyin esa o'sha qizni hayotimdan daf bo'lishini xohlayman. Tushunyapsizlarmi? Lekin bu qiz oxirgi 24 soat ichida beto'xtov o'ylayotgan yagona ayol sifatida rekord qo'yapti. Sevib qolgan bo'lishi mumkinmi? Xo'sh, nima deysan? Menimcha, sen aqldan ozgansan. Deylar, 10 kundan keyin mana bu katalogni chop etishimiz kerak. Lekin hali ham rasmlar yo'q. Aybga buyurma, og'ayna. Mana, sen juda bandsan. Tanerga qo'ng'iroq qila qolay. Voy, yo'q. Qo'ysang-chi, 2 kunda qo'lingda bo'ladi. Qasam ichaman. Uchib keldingmi? Shunday desam bo'ladi. Hali ham shu yerdaman. Ha. Voy, kiyimlarni almashtirsam bo'larkan, ko'rinishim qalay? Mert bilan reklama agentligidaman. Keyin gaplashamiz. Chiroyli rasmlar ekan. Rahmat. Salom. Salom. Biz tanishimizmi? Aslida yo'q. Dugonangiz do'stimni mashinasiga yiqilib tushganda, siz esa noto'g'ri tushunib, meni do'postlagandingiz. Hayya, aybga buyurmang, xayolim joyida emasdi. Endi bora qolay. Aslida men doim rassomchilikka qiziqaman. Dars ham berasizmi? Afsusdaman, sira bo'sh vaqtim yo'q. Nima ham derdim? Aytgancha men jim sezginman. Dedim Dilmas. Rostini aytsam ketmasam bo'lmaydi. Bir bog'ga borishim kerak. Kechqurun ertaroq kel. Xo'p. Qaysi bog'? Haligi tilimni uchida. Tilimni uchidagi jumlalar. O'sha yerga ketyapsizmi? Ha, qayerdan bildingiz? Do'stlarim o'sha yerda serialda suratga tushyapti. Serial deysizmi? Men aktyorman. Balki ko'rgandirsiz. Aybga buyurmang. Unchalik ham seriallar ishqiboz emasman. Vaqtim bo'lmaydi, bo'sh vaqtimda kitob o'qiyman. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Xayrli kun. Seni ko'rib faxrlanib ketdim. Kitobni kuchida. O'zimni zo'r tutdimmi? Ajoyib. Sal qolsa o'zim ham ishonay dedim. Yil aktrisasi bo'ldim. Surpriz. Oy, voy Zeynep. Obbo, yana ichib o'tiribsizlarmi? Bunda nima foyda? Sira tushunmayman. Unday dema, foydasi ham bor. Qanaqa foyda?
Dugonajon, bu safar nishonlash maqsadida deyapmiz. Nimani nishonlayapsizlar? Qarshingizda bugun Turkiyaning eng mashhur reklama agentligining muharriri o'tiribdi. Nima? Ha? Tabriklayman, juda ham xursand bo'ldim. Bu safar alamdan ichmayotgan ekansizlar. Yo'q. Yo'g'i, kayfiyatimiz juda zo'r. Qani ayta qol, qanaqasiga ishga kirding bo'l? Bir yigitni mashinasiga yiqildim degandim-ku, o'sha yigitni reklama agentligiga tasodifan suhbatga borib, boshqa xonaga kirib ketibdi. Ondagi xonadasi chapdagi xonaga kirib. Ha, majlis bo'layotgan ekan, keyin meni ishga olishdi. Buna qolsan ishga joylashish qiyin. Ha, to'g'ri. Zo'r bo'pti. Mashinamni olib keling. Ho, bo'ladi. Jambeyni mashinasini olib kel. Sezgi, Asli, Sira. Og'aynilar. Qizlar nega ismlarini shunaqa baqirib aytib ketishyarkin, ha? Har doim gidek. Lekin bugun birinchi marta bir qizga ismimni aytishga majbur bo'ldim agentlikda. Lekin juda ham chiroyli. Qaysi qiz? Nimalar deyapsan? Agentlikka yaqinda ishga kirgan qiz bor edi-ku. O'shani dugonasi. Esingdami, boshimga tushirgandi? Boshingga tushirdimi? Og'ayni, meni tezda o'sha qiz bilan tanishtir. Kimsan, Jem Sezginning boshiga tushiribdi, qoyil bani. O'sha qiz rassomchilikka ham qiziqar ekan. Jem, tinchlikmi, do'stim? Yo'q, o'zim aytdim, qo'ydim. Hozircha hech narsa bo'lmadi-yu. Lekin juda ham chiroyli ekanda. Yaramasi. Ehtiyot bo'lib ketinglar. Meni unutib qo'ymanglar, ha? Voy, ta'sirlamasangiz ham hayron qolardim o'zi. G'irt betayin bo'lsa kerak-a? Chunki sizlar faqat betayinlarni topib yurasizlar. Oldingizga mingta yigit keltirib qo'ysa ham sizlar orasidagi eng bezorisini tanlaysizlar. Bu safar boshqacha bo'ladi. Hammasini rejalashtirib qo'yganmiz. Maqsadimizga yetamiz, to'g'rimi? Baribir ehtiyot bo'linglar. Ular butunlay boshqa dunyo. O'zingizni 2 daqiqada qo'ynida, 5 daqiqada esa eshik ortida ko'rasizlar, aytib qo'yay. Unaqalar bilan meni ishim yo'q. Ha, ko'ramiz. Faqat keyin yig'lab yurmasangiz bo'ldi. Men karyeram haqida o'ylamoqchiman. Menga unaqa qarama. Jonim meni, unda yangi ishing uchun ichamiz. Yangi ishim uchun? Jem, qizlar, tayyormisizlar? Boshladik. Og'ayni, buni quvvat tugayapti axir. Boshqasini ber. Hozir qaytaman. Bir joyga termulaverib zerikib ketdim. Endi nima qilaman? O'zing ayt. Azizam, ishonsang hozir katta va chiroyli kapalakni kutyapmiz. Kichkinalari ham bor, lekin menga kattasi yo'qdi. Kattami, kichkinami farqi yo'q, sen ham oshirib yuborasan-da. Aytib qo'y, shunaqa tanlab yuraversang, quruq qo'l bilan qolib ketasan. Voy, shoshma, bir daqiqa shoshmay tur. Hozir u daraxtga qo'ndi kutib tur. O'zingni qo'lga ol. Kapalakni ham qo'rqitib yuborma, bo'ptimi? Voy, dugonajon. Ko'rsang edi juda ham shirinligini. Chiroylimi? Voy. Rosa charchab ketdim. Bu ish ham oson emas ekan. Dedim, buncha tez charchamasang? 3 soatdan beri faqatgina bitta kapalakni quvlab yuribman. Ishonasanmi? 3 soatdan beri-ya? Qanaqa kapalak ekan o'zi? Mayli, chiroyli rasmlarga tushir. Uyda ko'rishamiz. Alo, yigit. Boshliq, suratga olishni tugatdik. Salom, qalaysan? Yaxshiman, rahmat. Mert, seni izlayotgan edim. Kichkintoyimdan issig'i chiqayotgan ekan. Yana ham kela olmas ekan. Bugun tadbirga bora olmayman. Sog'ayib ketsin. Sog' bo'l, ko'rishamiz. Sog'ayib ketsin. Eje shaharda emas. Suzan xonimni tadbirga yolg'iz borib bo'lmaydi. Uf. Esra. Nima qilyapsan? Shuni kiyasanmi? Ikkilanyapman. Yarishganmi yo'qmi? Dugonajon qo'ysang-chi, umuman bo'lmaydi bu. Qani tura qol, kiyimlaringni almashtiramiz. Xo'p. Bora qolsang-chi. Qilib kechki ovqatda xato gapirib qo'ymaydi. Xato qilish yo'q, xato qilish yo'q, hammasi zo'r bo'ladi. O'zing qayerga ketyapsan, tayyorlanyapsan? Erdinlarni karaoke kechasiga boraman. U hammaga xabar yuboribdi. Jim sezgin kelishi mumkin. Zo'r-ku? Quloq sol, gapimni eshitib eshit. Ichkilikni ko'p ichib yuborma. Ta'sirchan qarashlarni asli unutma. Ko'p gapirma. Keldi. Salom.
Men ham endi chiqmoqchi bo'lib turgan edim. Yaxshi, ko'rishguncha. Men ketdim. Shoshma. Yo'q. Darrov chiqma, eshik oldida kutib turganingni sezmasin. To'g'ri strategiya juda muhimligini unutma. Kutamiz. Voy, dedim bo'ldi, yetar. Boshqa kutolmayman. Kutganim sari hayajonlanib ketyapman. Hayajonlanma, kutamiz dedim senga. Uf. Keching mumkin. Rostami? Omadingni bersin. Senga ham omad. Bo'pti. Ko'rishguncha. Bye bye. Salom. Juda ochilib ketibsan. Rahmat. Kech qoldik, ketamizmi? Mayli. Juda bir-birimizga mosmiz. Xuddi kelin va kuyovdek. Balki ichkariga kirarsan? Uzr, xayol surib qopman. Salom Suzan. Merdi bey. Qalaysan? Yaxshiman, o'zing qalaysan? Yaxshiman, o'zing qalaysan? Ko'rinishing juda zo'r. Esrani esladingmi, agentlikdagi qiz? Ha, faqatlamdagi qiz. Salom. Salom, qalaysan? Rahmat, o'zingizchi? Rahmat, yaxshiman. Sizlar uchun ana u yerdan joy tayyorlab qo'ydim. Boraveringlar, birozdan so'ng ko'rishamiz. Rahmat. Kelibsizlar, marhamat. Nima ichamiz? Men hech narsa ichmasam degandim. Xavotir olma, bugun o'zim seni nazorat qilib turaman. Qizil sharobmi, oqidanmi? Oqidan. Oq sharob. Xo'p, bo'ladi. Bugun mashinamni o'g'irlashingga yo'l qo'ymayman. To'g'ri, o'sha kuni ko'p ichib yuborgandim. Odatda bunaqa ko'p ichmayman. Nishonlashga arzigulik sababimiz bor edi. Nimani nishonlayotgandinglar? So'rama. Men so'radim va sen aytding deylik. Hayotimni o'zgartirishga qaror qilgan edim. Shuni nishonlayotgan edik. Unda hayotingni o'zgartirish qaroring uchun ichamiz. Qanday bo'lgan? Nima? Qo'lingdagi is. Bumi? Adashmasam 8 yoki 9 yoshda edim. Maktabda edim, mushuk daraxtga chiqdi, men esa ortidan chiqdim. U yerdan kutilmagan tezlikda pastga. Yiqilibsan-da. Ha, yerga qattiq tushdim. O'zimni ko'rsatmoqchi bo'lganman-da. Voy. Esra, seni yana ko'rib turganimdan xursandman. Tanishtiray, unashtirilgan qizim Ezgi. Salom. Salom, qalaysanmi? Yaxshiman, Ezgi, o'zing qalaysan? Rahmat. U Marka yuzi. Sevgilim? Esra, eski do'stim. Nima ish bilan shug'ullanyapsan? Oxirgi marta gaplashganimizda ishsiz eding. Reklama agentligida muharrirlik qilishni boshladim. Muharrir degin. Seni qaysi laqma ishga olibdi? Rosa qiziqyapman-da. Men. Esra juda yaxshi xodim. Uni qo'ldan chiqarish ahmoqlik bo'lardi. Mayli. Sevgilim, yur, raqsga tushamiz. Senga zo'r syurprizim bor. Qanaqa syurpriz qiziqtirib qo'yding? Like a flame burning in my brain. Everybody here wants you. Eyes like a diamond, lips like a flame burning in my brain. Everybody here wants you.
on the dance floor. She's the one for me. Lips burning like a flame. You make me go insane. Eyes like a diamond. Lips like a flame. Sobiq yigitingmi deyman? Ha. Raqsga tushishni unchalik yaxshi bilmayman. Lekin kayfiyatsiz ayolni ko'nglini qanday olishni bilaman. Raqsga tushamizmi? Mayli. Shu qo'shiqni juda ham yoqtiraman. Ha, juda ham ajoyib qo'shiq. Uzr. Hech qisi yo'q. Yaram hala iyileşmedi, bak nasıl derin izler. Engin, halim kelishmadi ku. Didosh, bas qilsang-chi, juda ham charchatib yubording-ku meni. Jonimga tegding, bu gapni 30 marta takrorlading. Jongiram, hali juda erta. O'sha boyvachalarni yaxshi bilaman, kamida 3 ta klubga borib, oxiri bu yerga kelishadi. Mayli, kayfiyatingni tushirma. Qani, ichkilik yeyin olchi. Ol. Aldik. Rahmat. Ana u Selin emasmi? Voy. Ming la'nat. Bu qanaqasi? Bu nima degan gap, og'ayna? Axir bu qiz kechagina men bilan uchrashayotgandi-ku. Bular shunaqa bo'lishadi. Nima qilishlarini bilib bo'lmaydi. Hozir qanchalik asabiylashayotganimni tasavvur ham qila olmaysan. Birdaniga boshimda og'riq turdi, do'stim. Bunaqa odatimga qarama, og'ayna. Men turk erkagiman. Bunaqa narsaga chidolmayman, bilib qo'y. Yonidagi odam chetelliklarga o'xsharkan. Qanaqa chetellik, qarachol-ku. To'xta, unaqa o'qrayib qarama. Hozir noxushlik chiqadi. Kech bo'lganda asabimiz buzilmasin. Qanaqa noxushlik, bu odamning qo'lidan nima ham kelardi? Tinchlan. Shoshma, bir daqiqa kutib tur. Bir daqiqa. Bir daqiqa. Ya tavba, hech narsa qilmayman. Shunchaki gaplashaman, xolos. Filmning davomini Zamon informatsion dasturidan so'ng tomosha qilishingiz mumkin. Kechirasiz. Kechirasiz, bezovda qildim. Sizni qayerdadir ko'rgandekman-da. Qiziq, siz bilan tanish emasmizmi, mabodo? Ha, bo'lishi mumkin. Qayerdadir ko'rishgandirmiz. Ha. Juda ham istarali odamman o'zi. Ha, ko'rinib turibdi. Hamma meni kimgadir o'xshatadi. Siz kimga o'xshatdingiz? Bobomga. Nima? Senga ko'rsatib qo'yaman, yosh qizga qarmoq tashlashni. Yaramas, qarmog'lagan chol. Hey, mana senga. Beylar, qo'ysang-chi, qo'ymas qil. Tinchlaninglar. To'polon chiqarmang. Qo'yvar meni, qo'yvar. Sizlar kimsizlar o'zi? Chiqing bu yerdan. Qaranglar, gapni tushunmaysizlarmi? Qo'yib yuboringlar deyapman. Qo'yib yuboring. Sizlarga ko'rsatib qo'yaman hali. Qaytib bu odamni kiritmanglar. Nega baqiryapsan? Nega baqirasan? Dastxat so'rayotgandi baqir. To'g'rimi? Aytsang-chi. Shukr qil, qutulib qoldi. Ol mana buni. Ko'rdingmi? Ana Selin ham uni orqasiga yashirindi. U mendan foydalanibdi, aniq shunday qilgan. Menga shunaqa aldanish yarashadimi? Bu ayollar nuqul meni laqillatishadi-da o'zi jim. Hammasini xudoga soldi. Bo'ldi yigit, tinchlan. Shundoq ham hammaga sharmanda bo'ldik. G'ururimni poymol qildi axir. Seningcha bu qizni sevib qolganmikin mana? Unday deb o'ylamayman. Men ham anoy emasman. Tinchlandim, tinchman. Ha, juda ham kuchga to'ldim, oshna. Bo'la qol, boshqa klubga boramiz. Sen mehmon qil, iltimos. Qani ketdik?
Senga ko'rsatib qo'yaman hali. Daqbol bu yerdan. Ko'rasan. Javob bermayapti. Yalitini yo'qotib qo'ydingmi? Menimcha uyda unutganman. Ovozing juda ham yoqimli ekan. Yana qanaqa qobiliyatlaring bor? Menimcha shu xolos. Sen uchun olgandim, ichasanmi? Yo'q, rahmat. O'zimda ham ichkilik bor. Sumkamdan. Mana u sizga. Ushla, men ketdim, orqamdan borarmikan ko'rarmiz. Kelmasa qirtin tek bo'ladi. Kechirasan. Bu yer juda ham shovqin ekan. Sal tinchroq joyga chiqmaymizmi? Men ketmasam bo'lmaydi. Og'ayni, zo'r qizlar bilan tanishdim. Aman va Iris. Yevropa go'zallaridan topdim. Ularga turk erkaklari qanday bo'lishini bir ko'rsatib qo'yamiz, do'stim. Imkonni qo'ldan boy berma. Yana har xil qizlar bilan tanishaman. Qomat ham senga yoqadi. Xo'sh, nima deysan? Nimalar deb aljirayapsan? Do'stim, Selinni butunlay unutdim. O'zimni boshqara olmayapman. Xayrli kech, dedim xonim. Yaxshi qolinglar. Yursang-chi, Jem, ketishim kerak. Yonimda qo'llab turasan, iltimos, iltimos. Qizlarni 5 daqiqa gapga soptir, tezda qaytaman. Söz beresanmi? Ha. Mayli. Kech qoldim. Sen suratga olganmisan? Hammasi har xil sayohatlarimdan. Men kiyimlarimni almashtirib chiqaman. Sen bemalol tomosha qil. Mayli.
Negadir aloqa. Ba'zan shunaqa bo'ladi. Vannaxona qayerda? Zinadan ko'tarilishing bilan to'g'ridagi eshik. Rahmat. Hech narsa yo'q. Bo'yoq o'chiradigan vosita ham. Ortiqcha tish cho'tkasi ham yo'q. Bir tola soch ham yo'q. Ha. Aniq sevgilisi yo'q. Nima ichasan? Oq sharobga yo'q demasdim. Oq sharob. Boqqa chiqamizmi? Mayli. Ko'chada qolganing uchun ichamiz. Bog'ing ham juda chiroyli ekan. Chidasa bo'ladi. Hayotda hammadan ham nima seni xursand qiladi? Menimi? Omad. Omad hammani ham xursand qiladi. Bundan ham muhimroq. Albatta javob berishni istasang. Bilmadim, sira o'ylab ko'rmagan ekanman. Masalan, men yozsam xursand bo'laman. Menimcha bolaligimdan beri o'zimga tegishli bo'lgan orzularim bo'lmagan. Men boshqalarning orzusini ro'yobga chiqaraman. Esimni taniganimdan beri shunday qilaman. Boshqalarning orzulari tezroq haqiqatga aylanadi shekilli. Juda qiziq savollar berarkansan. Shuning uchun ham seni nima xursand qilishni bilmas ekansan-da. Ha, bilmayman. Mayli. Uzr. Alo. Ha, juda charchagandim. Uxlayapman. Yaxshi, keyinroq gaplasharmiz. Mayli. Jinursin. Voy xudoyim. Ming bor uzr. Uzr, meni kechir. Mayli, hech qisi yo'q. O'zing tuzukmisan? Ha, yaxshiman. Qanaqasiga yong'in chiqdi? Bilmasam. Juda omadli qiz ekansan. Yana bir bor uzr so'rayman. O'zingga hech narsa qilmadimmi, yaxshimisan? Yaxshiman. Yaxshiman. Uzr. Yaxshi bo'l. Telefonim jiringlayapti. Kechirasan. Uzr. Allo, Esra, qayerdasan? Qayerdaligimni aytsam ishonmaysan. Mertni uyidaman. Nima? Uyiga bordingmi? Meni o'pmoqchi edi. Yo, o'pmoqchi bo'ldim, Esra. Dugonajon, biror ahmoqlik qilib yurma. Yo'q, nimalar deyapman. Mayli, o'zing bilasan. Meni ko'rsang, ahvolimga achinarding. O'zingni qo'lga ol. O'pib qolaman, xayr. Mayli, ko'rishguncha. Xayr. Agentlikda ko'rishamiz. Ko'rishguncha.
juda romantik ekan. Shoshma, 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 senga qanday muomala qildi? Juda ham muloyim edi. Ikkingizni ko'z oldimga keltiryapman. Oy Zeynep, o'tikamizni yoray deding-a? Nimadan bunchalik xursandligingizni menga ham aytasizmi, kichik xonim? Dugonajon, bu kim bilan uchib ketdi bilasanmi? Sen jim tur, o'z aytsin. Xolasi yordamchisining o'g'li kasal ekan, shunga tadbirga men bilan boradigan bo'ldi. Ovqatlandi, keyin esa uyga kelsak, dedem yo'q. Unikiga ketdi. Sen ham dedemni izdan ketayotgan ekansan-da. Tabriklayman. Nega unaqa deysan? Dedem, lekin men aybim yo'q. O'z xohishi bilan ketdi. Salom. Eshitaman jonim? Hali ham qo'ng'iroq qilmadi. Oy, qiladi-da. Esra, sen ham g'alatisan. Nima litsaydagi oshiqlardek har daqiqa senga qo'ng'iroq qilish kerakmi? Sal ko'nglingni kengroq qil. Biz Zeynep bilan uyga ketyapmiz. Bola qol, tezroq ishdan chiqib sen ham kel. Bola qol, kutamiz. Qo'ng'iroq qilmabdimi? Hozircha qilmabdi. Qiladi albatta. Hali uzoq kutadi. Bo'ldi, uni unutsang-chi. Niyatiga yetibdi. Ajrama? Axir qo'lidan ushlabdi-ku, albatta uni niyati jiddiy. Bu muhabbat. Ha, to'g'ri, qo'ng'iroq qiladi. Bilmadim. Bo'ldi, meni tinch qo'yinglar. O'zingdan gapir, senda nima gaplar? Uf, asti so'rama. Yuragim siqilib ketyapti. Nega nima bo'ldi? Ergun kecha bolali bo'laylik dedi. Sen nima deding? Albatta, bolali bo'lishga tayyor emasligimni aytdim. Juda katta mas'uliyat bu dedim. Axir hayot shundoq ham qiyin bo'lsa, nega endi battar qiyinlashtirishimiz kerak deb aytdim. Sen ham biroz uni tushunishga harakat qil. Esra, bolali bo'lishimni tasavvur qilyapsanmi? Oy, siz ekan. Obbo, yana boshlama. Istamayman, majburlama. Ah, hozir yutaman. Men g'alaba qozonaman. Ugh, jin ursan. Ha, mana shunaqa bo'ladi. Mard, tinchlikmi do'stim? Bugun ofisda mijozni qo'ldan boy berdingmi? Kim, menmi? Men mijozni qo'ldan boy berarkanmanmi? Beylar, bilmadim u oxirgi ikki haftadan beri sizlar shu yerda sizlaru, lekin xayollaringiz boshqa joyda. Boshqalar bilan band demoqchiman. Xayolingiz kimda o'zi? Ayting do'stlar. Shuni bilmoqchiman. Qo'ysang-chi, to'g'ri, biroz xayollarim chalkash, lekin juda unchalik emas. Qiziq. Xayollaringdagi chalkashlikning sababi agentlikdagi qizdamikin-a? Bo'lishi mumkin. Sevib qolgan bo'lishi mumkinmi? Og'ayna, nimaga xayollaring chalkashadi? Nimani bunchalik muammo qilyapsan? Tushunmadim. Ikkisini birdaniga eplasa bo'ladi, do'stim. Men tajribadan o'tkazganman buni. Sezishmaydi. Sen buni uddalaysan. Juda yomonman. Shoshma, shoshma. Menimcha bir xil narsani nazarda tutmayapmiz. Quloq sol. Ayollarning 6-chi hissiyotlari bor. Ular tez-tez o'zgarib turishadi. Biz esa o'sha-o'shamiz. Xo'sh, nima deysan? To'g'ri aytasan. Eshitaman. Bo'ldi, davom etamiz. Yaxshi, hozir boraman. Men ketyapman. Voy, xudoyimning ishlarini qara-ya. Sen jemni yut. Yana boshqacha o'yin olib beraman. Kelishdik, o'zing zo'rsan-da. Ha, mana shunday. Mana shunday gol. Bu bolaning ismi Ronaldo. Bu safar Mert qattiq bog'lanib qoldi-yu. Yo'q, ey og'ayna, mojaroni sog'inib qolgan. 3 kunda zerkadi. Undan keyin yana avvalgi holiga qaytadi. Bu safar unaqaga o'xshamaydi. Ko'rasan. Menimcha shunaqa og'ayna.
garov bog'laymizmi? Voy, bahslashmoqchimisan-a? Men Mertni yaxshi taniyman. Lekin yaxshi, ko'ramiz. Voy, o'zing bilganingdan qolmaysan. Nimadan o'ynasak ekan-a? Jahon chempionatining ochilish marosimi chiptasida. Kelishdik. Zeynep, menimcha xato qildim. Sen aytgandek eng betayin odamni yoqtirib qoldim. Bo'lar ish bo'ldi. Seni ogohlantirgandim-ku. Voy, qizlar, men bu yigitni sevib qoldim. Ber. Top. Kelajagimiz porloq emasga o'xshaydi. Masalan, meni munosabatim oxiri qanday yakunlanadi, bilasanmi? 65 ga kirgan, 20 ta mushugi bor va hali ham o'zini baxtli deb hisoblaydigan qariya bo'laman. Buni bilaman. Nima ichamiz? Xush kelibsiz. Menga oq sharob. Xo'p bo'ladi. Bugun uchrashganimizdan beri hech narsa demayapsan. Seningcha bir-birimizni qay darajada yaqindan bilamiz, Eji? Men seni juda yaxshi bilaman. Rostanmi? Ko'ramiz. Bu qanday bo'lgan? Nima? Manavi. Nima u? Bu is. Bilmayman. 5 yildan beri bilmasang, demak bunda bir muammo bor. To'g'rimi, Eji? Bugun nega tirg'alatroqsan? Menimcha munosabatlarimiz juda yaxshi. Qaysi ma'noda? Yaqinlik, ish, muhabbat. Yanachi? Boshqa narsalar muhimmi? Xo'sh, seningcha meni eng xursand qiladigan narsa nima, Eji? Albatta, omad. Mart, nega unaqa qarayapsan? Nima bo'lyapti? Qanaqadir kitob o'qiyapsanmi, deyman? Qandaydir faylasufga shogird bo'lding-ku, bundan xabarsiz qolib ketding. Eji, biz sen bilan hatto tortisha olmaymiz ham. Tortishganimiz yaxshi emasmi? Nega kayfiyatimizni buzishimiz kerak? Hisobni olib keling. Endi u qo'ng'iroq qilmaydi. O'zim ahmoqman. Indamasdan imkon berib qo'ydim. Ajrama. Eshitaman, Zeynep. Alo, Esra, men uyga keldim. Mayli. Unga qo'ng'iroq qilib yurmagin-a. Xo'p, Zeynep, qilmayman dedim-u. Bo'pti, yaxshi dam ol. Biroz kut. Qiladi albatta. Qo'ng'iroq qilingan raqam o'chirilgan. Boplading, Esra. Nozlanib bo'lmaydi. Nozlamasak ham mumkin emas. Nima qilishga ham hayron qoldim. Bo'lar ish bo'ldi. Uchinchisida esa kadrga nahang baliq kirib keladi. Birdaniga o'ljasini quvib kelayotgandek vajohat bilan. Haligi qolganini ish jarayonida tushunib olaverasizlar. Majlisda rosa o'zingni yo'qotib qo'ydi. Ha, xayolim joyda emas. Taqdimot qilayotdi. Ajoyib. Yo'qligimda sen nima qilding? Hech narsa. Esra, bugun tushdan keyingi majlisga sen ham qatnashishing kerak, xo'pmi? Yaxshi. Odam ko'zini qirasi bilan bo'lsa ham qaramaydimi? Yonida Ejay xonim bor edi lekin. Ana endi Ejay xonim bor ekan, shunga qaramagan. Xavotir olma, kechqurun Erdesh klubining ochilishi bo'ladi. O'sha yerga boramiz, xo'pmi? Erdesh klubining ochilishi deysanmi? Yo, bormayman. E'tirozingni qabul qilmayman. Biroz chalg'irding. Ha, xo'p, xo'p. Bo'pti, ko'rishguncha. Yerama suyuq oyoq. Kechqurun bir marosimga taklif qilinganmiz. Men bora olmayman, ishlarim ko'p. Suzan xonim bilan hamkorlikdagi marosim bu. O'zing bilasan.
Dedim, men keldim. Haliyam qo'ng'iroq qilmadi. Qiladi. Sen haliyam kiymayapsanmi, bo'la qol. Ulgurishimiz kerak, tezroq tayyorlan, bo'la qol deyapman. Dedim, bormasam nima bo'ladi? Bilasan-ku, bunaqa marosimlarni yoqtirmayman. Kim nima kiyibdi, kim bilan kelibdi, tinmay shu haqida gapirishadi. Voy, juda zo'r-ku. Mazza qilib dam olamiz. Bo'la qol, kiyin. Bor, tez. Oy. Zeynep? Nima bo'ldi? Urushib qoldik. Axir senga ering yaqinda portlaydi degandim-ku. Nega urushdinglar? Bola, bola deyverib jonimga tegdi. Beyafandini yosh o'tayotgan emish. Yoshoq ota bo'lishni xohlarmish. Men ham shartta narsalarimni yig'ishtirib ketib qoldim. Menga hatto ketma demadi. Bu ish tugadi, aniq tugadi. U haq albatta. Qo'ysang-chi, nimalar deyapsan? Mana ko'rasizlar, yallib keladi hali. Men siz bir kun ham uxlolmaydi, nafas ham ololmaydi. Zeynep, saldan keyin qo'ng'iroq qiladi. Qiladi albatta, lekin ko'tarmayman. Zeynep, Erdeshni klubiga boramizmi? Biroz chalg'irding. Yo'q, ey, bormayman. Yura qol sen ham, toza havoga chiqarding. Yura qol. Tursang-chi endi. Yaxshi. Kech bo'lmasa kiyimlarimni almashtiray. Unga necha marta tushuntirdim, hech ham menga quloq solmaydi, o'z bilganidan qolmaydi. O'zing ham ha deb jig'iga tegaverma. Oy. Menimcha, muhabbat munosabat qurishda to'g'ri strategiyadan foydalana olgan kishi his etadigan tuyg'u shekilli. Menimcha, muhabbat munosabatlarda strategiyalarga ehtiyojing bo'lmaganiga ishonganingdan so'ng his qilgan tuyg'u bo'lsa kerak. Menimcha ikkingiz ham adashyapsiz. Muhabbat strategik xato qilgan va buni juda kech tushungan ahmoqning ahvoli bo'lsa kerak. Abba. Ishq, ishtiyoq, rashk. Hammasi bo'lmag'ur tuyg'ular. Menimcha eng muhimi ikki insonni taqdir chizig'i paralleligidir. Shundaymikin? Ha. Mana shu gapingni yozib qo'y. 40 qirganingda ham bu gap senga kor qilmaydi. Ha, juda kulguli. Men yoshgacha yashamasam ham kerak. Shu aqlli gaplarim deb hech bo'lmaganda 40 yoshimda yolg'iz bo'lmayman, jonim. Shunaqami? Lekin Ergun hali ham qo'ng'iroq qilmadi. Qo'yaver. Shu kungacha aytganlarimni barchasi amalga oshgan. Qiladi. Ha, qo'ng'iroq qiladi. Qiladi albatta. Qiladi. Ergun, qo'ng'iroq qildimmi? Ha, qiladi, birozdan so'ng yetib keladi, to'g'rimi? Ha, ha, kelyapti, qo'ng'iroqlashdik. Ergun! Ergun! Zeynep. Keldim, sevgilim. Keldim. Ana keldi. Sevgilim. Hayotim. Yarashdik. Yarashamiz. Yarashdik. Yura qol, uyimizga ketamiz. Uyimizga emas, asal oyga ketaylik. Qizlar, biz ketyapmiz. Yaxshi dam olinglar. Jim, shu yerda ekan, ishongim kelmaydi. Dugonajon, uni sevgilisi bor ekan. Qachondir omadimiz kulganmi do'si? Men ham ahmoqqa o'xshab o'zimcha. Voy, yig'lab yuboraman hozir. Hafsalam pir bo'ldi. Voy, ko'ryapsanmi? Yonidagi qiz bilan kulishib turib, kamiga menga qo'lini silkityapti. Bu qanaqasi bo'ldi? Dedim, iltimos, biroz o'zingni bos. Qara, haliyam qoshini uchiryapti. Yo'q, Esra, tinchlana olmayman.
Dedim, borib nimadir deb qolmaysam ish qilib. Voy, meni to'xtatma Esra. Dedim. Nimaga gapimga kirmaysan, ha? Yura qol, qo'l yuvish xonasiga boramiz. Yur, yur. Tezroq chiq, seni kutib turaman. Nega kulib qarab turibsan? Tushunmadim. Seni maqsading nima o'zi? Hech qanaqa maqsadim yo'q. Hamma qizlar senga qarashga majburmi? Sen kimsan o'zi? Ha? Aktyor eding-a? Ikkiyuzlamachi. Kamiga uyalmay, bemani munosabatlardan zerikkanman. Jiddiy munosabat qurmoqchiman deb intervyu berganingga o'layman. Sen kim bo'libsan o'zi? Kamiga sevgan qizing bo'la turib boshqa qizlarga ham qarayverasan. Akajon, do'stlarim kelishdi. Ketyapmiz, xo'pmi? Mayli. Xayr. O'zingni ehtiyot qil. Yaxshi. Juda kechikma. Xo'p. Akajon. Demak, aka singil ekansizlar. Meni kechir. Dedim, seni yaqindan bilmoqchiman. Balki bir omadimizni sinab ko'rarmiz, ha? Yur. İki daqiqada chiqdim-u, nimalar bo'libdi? Bechora seni tutdi. Kamiga qo'l yuvish xonasida yuzimga ham qaramadi deb yig'lab o'tirgandi. Nega u yerda meni yolg'iz tashlab ketding? Menga o'sha qiz bilan xiyonat qilding, Mirt. Sevgi bilan xiyonat qilsam, biror narsa o'zgararmidi? Ustimdan kulma. Ejana obrosi bir pul bo'ldi. Men yotaman. Her şeyi koy verdim gitti. Biliyorum tutkular için daha erkendi. Seninle birlikte her şey güzeldi. Şimdi de bekliyorum, hadi ara beni. Aşk tadın damağımda, yanarım yanarım bu sabah. Aşk beni bir arasan, yanarım yanarım bu sabah. Aşk tadın damağımda, yanarım yanarım bu sabah. Aşk beni bir arasan, yanarım yanarım bu sabah. Hayalimde ben seninle bir beyaz yolda. Ellerinle gözlerinle olsan yanımda. Hayalimde ben seninle bir beyaz yolda. Salom, hujjatlar tayyormi? Tayyor. Barakalla, juda chiroyli bo'libdi. Chizmalaring ham juda go'zal. Faqat men emas, ikkalamiz uddaladik buni. Ha, albatta. Ular mendan bunaqa fikr chiqmasligini bilishadi.
Shu siz ham ishdan bo'shatish uchun bahona izlashyapti. Bizni rahbariyatga ishonch yo'q, kutilmaganda haydab yuborishi mumkin. Qisqa fursat ichida men ham tushundim. Hamma ikkizlamachi va sotqin ekan. Mana ko'rdingmi, sen ham tushunibsan. Loyihani sen taqdim etasan. Menmi? Sen. Qo'limdan kelmaydi. Uddalaysan, uddalashga majbursan. Chunki men saldan keyin ketaman. Ular haydashmasdan avval o'zim boshqa agentlikdan ish izlayapman. O'zimga mos ish topar mana. Saldan keyin suhbat bo'ladi. Menga omad tila. Omadingni bersin. Rahmat. Yaxshi ishla. Uf. Agentligimiz boshqaruvchisi Ali Bey. Bu esa Esra xonim. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Bunchalik qisqa vaqt ichida nimalar qilibsan, bir ko'raylik-chi. Bu borada juda udda birosan-ku. Bizni o'ylashimizcha, bizga ko'rmaydigan yana kimdir bormi deyman. Sevgi xonim bilan birga tayyorladik. Uni shoshilinch ishi bor ekan. Loyihani men taqdim etishimni iltimos qildi. Qulog'imiz sizda. Gap tilla haqida ketganda barcha ayollar eng sifatlisiga ega bo'lishni istashadi. Shu sababli biz ham doim yuqori marralarni ko'zlab, yuzlab oltin medallar qozongan sportchi ayol misolida zeb-zinatlarni sevuvchi barcha ayollarni e'tiborini jalb qilish uchun turli g'oyalar ishlab chiqdik. Ular oltinga erishish uchun qo'ldan nimalar kelishini isbotlagan va zargarlik buyumlarimizni qadrlashadi. Men tushunolmadim. Siz aytayotgan xonim afandidan o'z reklamalarimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Masalan, juda chiroyli oqshom libosda langar cho'pga tayanib, to'siq ustidan sakrab o'tayotganida bo'ynidagi va qulog'idagi taqinchoqlarni porlashini ko'rishimiz mumkin. Rolik oxirida birinchi o'rinni keng shoh supasi ko'rinadi. Uning ustidagi esa sportchi qahramonimiz va o'nlab boshqa ayollar turgan bo'lishadi. Chunki barcha ayollar oliy sifatga loyiq deb yozamiz va reklamamizni tamomlaymiz. Menimcha juda zo'r g'oya. Sen nima deysan, Mert? Menimcha ham juda ajoyib fikr, Ali Bey. Hayratda qoldim ochig'i. Qog'ozdagi e'lonlar ham, reklamasi ham juda chiroyli chiqadi. Suzan xonimga ham yoqishiga ishonaman. Yoqqanidan xursandman. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Yana bir loyihasi bor shekilli, uni ham ko'ramiz istasangiz. Ha, buma. Bu ishdan bo'shash haqida arizam. Tinglaganingiz uchun minnatdorman. Esra! Esra, iltimos, mashinaga o'tir. Esra! Esra, iltimos qilaman, mashinaga o'tir. Bu qanaqasi yursangizchi? Esra! Esra, shoshmay tur. Esra, bir daqiqa, iltimos. Hech narsa sen o'ylagandek emas. Eje bilan o'rtamizda. Menga izoh berishga majbur emassan, Mert. Kecha ko'rishim kerak bo'lganlarni ko'rdim. Yetadi. Juda afsusdaman. Senga aytmoqchi edim, lekin hammasi birdaniga yuz berdi. Men axir senga ishongandim. Bunday qilishga qanday haddingiz bor? Sen bilan o'rtamizda bo'lganlar haqiqat edi. Iltimos qilaman, menga ishon. Senga ishonmayman. Qani endi seni tanimaganimda. Iltimos, bunday dema. Nimadir qilishim mumkindir, iltimos, imkon ber. Bir ish qila olasan. Hayotimdan butunlay chiqib ket. Bodrumdagi ish tekshirildimi? Mayli. Besh kun juda qiynaldim. Ishdagi ishqim butunlay kutilmagan tarzda nihoyasiga yetdi. Azoblarimni sal bo'lsa ham unutish uchun faqat yozardim xolos. Buni sezishim bilanoq o'z hikoyamni yozishni boshladim.
mavzusi ishq bilan bog'liq hikoya yozgan bo'lsam da gap o'rtamizda qolsin-u, muhabbatdan umidlari puchga chiqqan yolg'iz ayollar sirasiga kiraman. Chunki sevgini yoki yashaysiz yoki yozasiz. Tushunganingizdek, men yozishga majbur bo'lganlar qatoridaman. Sizlarga kitobim yoqadi deb umid qilaman. Hammangizga rahmat. Omad tilayman, dugonajon. Rahmat. Odam juda ko'p edi. Ayollar jamoasi bo'ldik. Meni dugonam kitob yozibdi, odam ko'p bo'lishi tabiiy hol albatta. Buni kim chaqirdi? Voy, sizsiz. Esra, ofarin. Nari tur azizim, barakalla, juda ajoyib. Tabriklayman seni. Har ishni uddalashingni bilardim. Sen bilan faxrlanaman. Aytgancha, men sevgan qizim bilan ajraldim. Sen bilan yarashmoqchiman. Men bilan yarashmoqchimisan? Men bilan yarashmoqchimish. U bilan yarashmoqchi ekan. U bilan yarashmoqchi. Mana buni ol. Ol. Ushla. Kitobni ber. Senga hech qanaqa kitob yo'q, daf bo'l jonim. Jonim. Bu mukofotni men uchun oldingmi? Eje, qalbi bor ayol degandim-ku. Seniga o'zing deb o'ylayapsan. Qanaqasiga? Hammasi tugadi, buni allaqachon tushungandirsan. Tovon pulimni kutyapman, nega hayron bo'lyapsan? Mukofot seniki bo'lsin, men boshqacha chidolmayman. Agentlikni tashlab ketmasang kerak. Sendan aynan shunaqa munosabat kutgandim o'zi. Qizlar, Mir Demir mukofotni olayotib shunday dedi. Bu mukofot men uchun emas, ulkan qalb egasi bo'lgan bir ayolga tegishli. Juda romantik. Esra, bu odam senga oshiq-ku? Ajrashishni bas qilinglar, u sevgini tushunmaydi. Obbo, Esra, qara, seni sevadi axir. Qara, qarasang-chi yaxshilab. Agar bir ayol mana shunday xat yozsa, demak, seni sevadi degani. Sen xatni topib, o'sha ayolni eslab tabassum qilsang, sen ham uni sevasan degani bu. Tabassum qilganingga qaramay, agar shu ayolni qo'ldan chiqargan bo'lsang, demak, g'irt ahmoq ekansan. Ana qizlar, tez-tez qimirlanglar. Yarim soat vaqtimiz qoldi. Bo'la qolinglar tezroq. Sen sababli ishlik ham bo'ldi. Alo, eshitaman. Ha, men Jimbeyni menejer bo'laman. Sizga qanday yordam berish mumkin? Ha. Demak, muxlissiz. Unday bo'lsa, telefonni Jimbeyni sevgan qiziga bera qolay, bir soniya. Eshitaman, men Jimbeyni sevgan qizi dedimman. Iltimos, bunaqa masalalarda... O'chirib qo'ydi. Tentak. O'taveraymi?
Agar bir erkak ahmoqligini tan olib, ushbu xatni yozgan bo'lsa va odamlarni bezovta qilmay, o'z navbati kelishini kutgan bo'lsa, demak u seni sevadi. Sen bu xatni o'qib lablaringni tishlaydigan bo'lsang, sen ham uni sevarkansan va eng muhimi hali ham unga tarsaki tushirmagan bo'lsang, demak bu bir umid bor degani. Chida azizam. Chida, iltimos. Seni o'ldiraman, Ergun. Chida, men sen bilaman. Men sen bilaman. Jonim og'riyapti. Ay, xavotirlanma azizam, senga qo'shiq aytib dalda berib turamiz. Olg'a dugonajon, olg'a dugonajon. Hoy, bu musobaqaga ketmayapti. Ko'p yoryapti ko'p hayotim. Zeynep, chuqur nafas ol. Bo'ldi, bo'ldi. Dugona keldik, keldik. Mana keldik. Biz bilamiz. Hammasi zo'r bo'ladi, xavotirlanma. Ay, mana azizam, keldik. Chida, bo'ldi, yetib keldik. Ana. Ana keldik. Engin. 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 Engin, senga nima bo'ldi? Engin, o'zingga kel. Uy, buni shirinligini. Xola bo'ldik. Bola jonimning ovozini qaranglar. Ha, noto'g'ri ko'rmadingiz. Bu yangi agentligimiz. Hamma jamoamiz shu yerda. Bu yer bizni uyimiz. Ko'rib turganingizdek, qorada ovqat pishirayotgan ko'rkam yigit sevgilim bo'ladi. To'g'ri, turmush qurishini taklif qildi, lekin hali bir qarorga kelmadim. Bu yo'g'i taqdir. Yana bir qoshiq ye, bolajonim. Hozir oyimdan gap eshitamiz. Bolaga ovqat yedirishni ham bilmaysan. Menga ber. Bir ishni ham epla olmayman. Tavba, sevgilim, shamolda qimirlab ketyapti. Chizolmayapman. Shunaqa ham uquvsiz bo'lamanmi? Sen juda ham chiroyli rasm chizarding-ku, menga ham sirlarini o'rgatmaysanmi? Azizam, bu tug'ma qobiliyat. Balki senga boshqa qobiliyatlarimni ko'rsatarman. Salom do'stlar, men keldim. Qizalog'im, meni. Engini hisobga olmayapman-ku. Meni kutmaganmidinglar, a? Mana men. Yo'q, yemayman. Rahmat, yemayman. Aytgancha, ertaga barchamiz birgalikda jahon chempionatini tomosha qilgani chet elga ketamiz. Barcha xarajatlarni yigit to'larkan. Sababini o'zingiz taxmin qilingchi. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Oylarxon Yo'ldoshova. Dublyajda artistlardan Sanjar Sattorov, Sanobar Sodiqova, Nazokat Abdurahmonova va Sayfulli Ikromov ishtirok etishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Soqib Nurmuhamedov, montaj ustasi Anasbek Saydullayev, muharrir Maktuba Abezova.